Koinot, vaqt, gravitatsiya. Rahmat. Uni yeyishingiz mumkin. Biz sayohatimizni birgalikda hoziroq boshlashimiz mumkin bo'ladi. Siz yoshsiz, kuch va g'ayratga to'lib, mustaqil hayot ostonasiga qadam qo'ymoqdasiz. Men sizlarning yo'lboshingiz bo'laman. Butun boshli qorong'ulikning xoh o'rtasiga qilgan sayohatimizning yo'lboshchisiga aylanaman. Astronomiyaga xush kelibsiz. Bizga yulduzlar haqida nimalar ayon o'zi? Buyuk ovchi. Bular shunchaki yorqin nur sochganida niyat aytiladigan olmoslar emas. Yo'q, ular bitmas tuganmas energiya qaynab chiquvchi haqiqiy dina mashinalardir. Albert Eynshteyn nazarlardan ma'lumki, qachonlardir, ya'ni professor menga o'xshagan. Energiya massasi shunga tengki. Yigitcha, ma'ruzam kulminatsion nuqtasiga yetmaguniga qadar hech qanday savollar berilmasin. Men hozirgina sizni kitobingizni o'qib chiqdim.